Aziz aka, biza mana shu xayr kompaniyasini oldiga kelganmiz. Shu to'g'ri muxlislarga, ya'ni obunachilarimizga mana shu sifatli mahsulotni ko'rsatish uchun, tushuntirish uchun hozir biza kela olmaganlar uchun maxsus bitta video qilib beringlar aka. Nima deysiz shunga? Foydali ma'lumot bo'lsa ketdik. Ketdik aka. Mana to'g'rimizda ko'rgan xayr kompaniyasining 2 kamerali suv isitgichi. Ko'rishingiz mumkin do'stlar. Birinchisi tugasa, shuni maksimal holatga o'tkazgan holatda ikkinchi kamerasi yonadi. Ya'ni issiqlik suv tugamaydi. Ekonom darajada? Ha, vot ekonom darajada. Ko'rishingiz mumkin har xil turdagi gorizontal deysizmi, yonboshchasiga deysizmi, har xil turdagi boylerlar, aristonlar, ya'ni suv isitgichlar hammasi bor do'stlar. Mana bumiz, do'stlar, ko'rishingiz mumkin bu uyda qarang. Bu nima balo bu? Pastminda aziz aka. Bu nima balo bu? Bu teplovoy nasos. Uylarni, короче, hammomlar hamma joyda isitish uchun bu narsalar hammasi ishlatilgan do'stlar. Keyin qarang aziz aka, mana bu ham xuddi shunday boiler. Buni ko'rishingiz mumkin. Buni menimcha mana bu Grandline Siriusga ulasa bo'ladi. Mana shu katta plyusi qayerda bilasizmi? Hali O'zbekistonda bunaqa narsa yo'q. Bu nima ekan? Bu Grandline Sirius degan bir kontrolli katyol aka. Bu narsa Grandline Sirius deyiladi. Buni ichki sxemalari mana bu joyda joylashgan. Bemalol kelib ko'rganda bo'lardi do'stlar. Buni ustunlik tarafi nimada? Buni ustunlik tomoni aka, mana bu boiler bo'ladigan bo'lsa, buni bemalol bunga ulab, bu orqali suvni isitsangiz ham bo'ladi, ishlatsangiz ham bo'ladi aka. Demak, одноконтурный kotyol bilan ham issiq suv, ham отопление. Shunday, mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda ham xayr kompaniyasi одноконтурныйлari bor. Bular bilasizmi? Aqlli, ya'ni sun'iy intellektga ega. Dashi hali O'zbekiston bozorida bunaqa narsa yo'q. Tasavvur qilyapsizmi? Xayr ishlating, xayrli bo'ling aziz aka. Gap yo'q.